Assalomu alaykum. Jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan eng muhim voqealar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada men Malik Abdullayeva va hamkasbim Nurshodbek Jumaniyazov. Sog'liqni saqlash vazirligi O'zbekistonda koronavirusdan zararlanish tashxisi qo'yilgan bemorlar soni 160 nafardan oshganligi haqida xabar berdi. Ayni vaqtda O'zbekistonda Toshkent shahridan tashqari Toshkent, Farg'ona, Namangan, Andijon, Buxoro, Xorazm va Qashqadaryo viloyatlarida koronavirus bilan kasallanish holatlari qayd etilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda virusdan zararlanishning ilk holati 15-mart kuni qayd etilgandi. O'tgan vaqt mobaynida bemorlarning 7 nafari sog'aydi, 2 kishi vafot etdi. Davolanayotgan bemorlarning 20 nafarida pnevmoniya holati kuzatilmoqda. 8 nafar bemorning ahvoli og'ir, 4 nafarining ahvoli nisbatan og'irligi ma'lum qilinmoqda. Karantin tadbirlari e'lon qilingan vaqtdan bugungi kunga qadar O'zbekiston bo'yicha karantin qoidalariga amal qilmaslik bilan bog'liq jami 14968 ta holat aniqlandi. Ichki ishlar vazirligi bayonotida Toshkent shahrida 2621 holat, Farg'onada 1934 holat, Samarqand viloyatida 1558 ta karantin qoidalarini buzilish holati qayd etilgan. Shuni alohida e'tirof etish lozimki, Qoraqalpog'iston Respublikasi eng kam karantin qoidasi buzilgan hududlardan biri bo'lib turibdi. Hozircha Qoraqalpog'iston Respublikasida karantin qoidalariga amal qilmaslik bilan bog'liq 559 ta holat qayd etildi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga muvofiq Xitoydan virusni aniqlaydigan 200 mingta test sistemasi hamda 50 mingta bir martalik bosh kiyimli himoya kombinzoni sotib olindi. Shuningdek, ushbu maxsus reysda Xitoy Xalq Respublikasi tomonidan berilgan 2,5 milliard so'mlik turli tibbiy buyumlar shaklidagi insonparvarlik yordami ham keltirilgan. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga asosan 16 milliard so'mlik, 3 aprelda esa qo'shimcha 45 milliard so'mlik tibbiy texnika va himoya vositalari koronavirusga qarshi kurashish uchun ajratilgan mablag'lar hisobiga sotib olinadi va harbiy samolyotda olib keltiriladi. 30-martdan boshlab bank binosidan tashqarida joylashgan bankning kassalari, valyuta ayirboshlash shoxobchalari faoliyati vaqtincha to'xtatiladi. Markaziy bank ma'lumotiga ko'ra, bundan fuqarolarga kechiktirib bo'lmaydigan xizmatlar ko'rsatuvchi tashkilotlar hamda bojxona chegara hududida joylashgan bank infratuzilmasi hamda aholiga pensiya va nafaqa tarqatish maqsadida tashkil etilgan sayyor kassalar mustasno. Ushbu cheklov viloyat va tuman markazlaridagi bank filiali binosida faoliyat yurituvchi valyuta ayirboshlash shoxobchalariga tatbiq etilmaydi. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida xorijdan kelgan fuqarolar uchun karantin zona tashkil etilayotganligi, uning dastlabki lotlari foydalanishga topshirilganligi xususida oldingi dasturlarimizda xabar bergan edik. 8 kun ichida quruvchilar 1,5 ming o'zbekistonlikni qabul qilish uchun joylarni tayyorladi. Karantin majmuasi bir necha ming maxsus jihozlangan konteynerlardan iborat. Hudud 10 ming nafargacha fuqarolarni qabul qilishi mumkin. Fuqarolar vatanga qaytganda majburiy 2 haftalik karantindan o'tishlari zarur. Qurilish maydonida 3 mingdan ortiq quruvchi mehnat qilmoqda. 200 ta texnika jalb qilingan. Karantin zonada fuqarolarni vaqtincha joylashtirish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Har bir boks 4 kishi yashashiga mo'ljallangan. Blok, kravat, stol, shkaf, shuningdek televizor va konditsioner bilan jihozlangan. Fuqarolarga ovqat bir martalik idishlarda yetkazib berilmoqda. Karantin hududida har 500 kishiga 30 navbatchi shifokor va 20 ta ta'minlov xizmati xodimlari ko'zda tutilgan. Bemorlarga malakali tibbiy yordam ko'rsatiladi. Mamlakatimizda koronavirus pandemiyasi bo'yicha epidemiologik barqarorlikni ta'minlash, turli infeksiyalar xavfini kamaytirish maqsadida profilaktik chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Xususan aholi yashash joylari, ko'p qavatli uylar, shoh ko'chalar, bekatlar va karantin muassasalari atrofida muntazam dezinfeksiyalash ishlari olib borilmoqda. Hozir shu haqda. Yurtimizda koronavirus infeksiyasining keng tarqalishini oldini olish borasida barcha zaruriy chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Xususan koronavirus infeksiyasining keng tarqalishini oldini olish borasida barcha hududlarda, ayniqsa odamlar gavjum bo'ladigan joylarni dezinfeksiyalash ishlari olib borilmoqda. Ellikqal'a tumanida ham sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi tuman bo'limi va favqulodda vaziyatlar vazirligi tuman bo'limi bilan hamkorlikda Bo'ston shahrining deyarli barcha joylarida dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. 30-mart kuni tuman dehqon bozorining barcha yo'laklari maxsus avtomashinalarda va mas'ul xodimlar tomonidan dezinfeksiya qilindi.
Shuningdek, tumanning zamonaviy ko'rinishda va barcha qulayliklarga ega ko'p qavatli turar joylarda ham yuqumli virusning oldini olish uchun sanitariya gigiyena talablari bajarilmoqda. Bu kabi ishlar tumanimizda koronavirusning oldini olish hamda tarqalishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida bepul o'tkazilmoqda. Ellikqal'a tumani markazi Bo'ston shahrida jami 51 ta ko'p qavatli uylar mavjud bo'lib, mazkur ko'p qavatli uylarda koronavirus pandemiyasiga qarshi dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Bu borada ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatuvchi xususiy uy-joy mulkdor shirkatlari hamda tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi bilan hamkorlikda dezinfeksiya ishlari olib borilib, xalqqa iloji boricha uydan chiqmaslik bo'yicha tushunchalar berib borilmoqda. Bu kabi dezinfeksiya ishlari orqali xalqimizning sog'ligini asrashga, koronavirus infeksiyasining keng tarqalmasligiga erishishimiz mumkin. Mutaxassislarning fikricha ham maxsus suyuqliklarga suv aralashtirib, dezinfeksiya ishlari olib borilsa, virusni bartaraf etish oson kechadi. Shuning uchun ham hozirda barcha joylarda bu kabi dezinfeksiya ishlari har kuni olib borilmoqda. Kunu-tun xalqimizning salomatligini asrash maqsadida bu kabi ishlarga bel bog'lagan fidoiy xodimlar bor ekan, biz koronavirusni birgalikda yengib o'tamiz. Bugungi kunda butun dunyoda avj olgan koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashda ayniqsa tibbiyot tizimi xodimlarining fidoiligi ulkan e'tirofga loyiq. Koronavirusga qarshi kurashdagi o'ziga xos jang maydonida tibbiyot xodimlari birinchi zarbani qabul qilmoqdalar. Dunyo bo'ylab, xususan mamlakatimizda shifokorlarning o'z kasbiga sadoqati, xalqimiz, ota-onalarimiz, farzandlarimiz sog'ligi yo'lida tunu kun qilayotgan mehnatlari barchamiz uchun jasorat namunasi bo'lmoqda. Dastlabki lavhamiz Ellikqal'a tumanida joylashgan Ibn Sino qishloq oilaviy poliklinikasi faoliyati haqida tayyorlangan. Barcha mamlakatlardagi shifokorlar qatori mamlakatimiz tibbiyot xodimlari ham bu murakkab vaziyatda mas'uliyatli burchlarini mardona ado etmoqda. Ular o'z salomatligini xatarga qo'yib, bemorlarga qo'ldan kelgancha xayrixoh bo'lishmoqda. Ta'kidlash lozimki, tibbiyot qanchalik rivojlangan bo'lmasin, davlat unga qancha mablag' ajratmasin, odamlarimiz shifokorlar tavsiyasiga amal qilmasa, tartib intizomli bo'lib, karantin qoidalariga rioya etmasa, barcha ko'rilayotgan choralarimiz pandemiyaga qarshi kurashish uchun safarbar qilingan 100 minglab fidoiy insonlarning mehnati behuda ketishi mumkin. Ellikqal'a tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli Amrobod ovul fuqarolari yig'inida joylashgan Ibn Sino qishloq oilaviy poliklinikasida ayni kunlarda bu xususda keng tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Poliklinikada ijtimoiy dorixonada aholiga barcha turdagi sifatli dori-darmonlar yetkazib berish va narxlarni oshib ketmasligi nazoratga olingan. Qishloq oilaviy poliklinikasiga kelgan har bir fuqaroga bepul tibbiy niqoblar berilishi bilan bir qatorda infeksiya alomatlari sezilgan holatda uyga telefon orqali shifokorlarni chaqirish lozimligi tushuntirilib, aloqa telefon raqamlari berilmoqda. Hamda koronavirus infeksiyasi va undan qanday saqlanish kerakligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilyapti. Suvlar bunda qolamiz. Kaftimizda suyuq sovun olamiz va bir-biriga ishqalaymiz. Keyin o'ng qo'l kaftini chap qo'l orqasiga, chap qo'l bilan o'ng qo'l kaftini, keyin barmoqlar oralig'ini ishqalaymiz. Bu jarayonlar 10-15 daqiqa davom etishi kerak. Bosh barmoqlarimiz ham e'tibordan chetda qolmasligi kerak. Keyin aylanma harakatlar bilan tirnoqlar uchun yuvamiz kerak. İlacı bu arada yukarıdan tasa karar. Kolumuzu kurtamız. Ve şu safetke yardımda cümlekli bir kitabımız. Qishloq oilaviy poliklinikasi mudirasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputati Dilaram Aytbayeva biz bilan suhbatda hozirda koronavirus infeksiyasining keng tarqalishini oldini olishda xodimlari bilan birgalikda olib borilayotgan ishlar haqida batafsil ma'lumot berib o'tdi. Koronavirus kasalligi birinchi marta dunyo miqyosida Xitoy davlatining Uxan shahrida qayd etildi. Hozirgi paytda koronavirus infeksiyasi dunyo miqyosida 170 davlatda qayd etilgan. Koronavirus kasalligi bu
boshlanishida o'zi yuqish yo'llari, havo tomchi yo'llari hamda kontakt yo'llari bilan yuqadi. Insonlarga koronavirus kasalligi yuqqanda birinchi belgilari yo'tal, tomoqning qichishi, quruq yo'tal, tana haroratining 38,5 gradus, 39 gradusga ko'tarilishi bilan boshlanadi. Bu kasallikning yuqmasligi uchun hozir biz tibbiyot xodimlari aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib bormoqdamiz. Ya'ni xalqimizga koronavirus infeksiyasining yuqmasligi uchun eng oddiy usullardan foydalanish, ya'ni tibbiy niqoblardan foydalanish, qo'llarini har doim sovunli suvda yuvish, antiseptik vositalardan foydalanish, shularni tushuntirib bormoqdamiz. Xalqimizga o'zlari uylarida qolishlari, hech qayerga chiqmasliklari, to'y marakalarini qisqartirilishi, uylarda yig'inlarning bo'lmasligi, bu marosimlarning ham bo'lmasligini tushuntirib, ya'ni uyda shu gigiyena qoidalariga rioya qilgan holda o'tirishlari tushuntirilmoqda. Shuningdek, Dilorom Aytboyeva o'z hisobidan Amirobod ovul fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi aholiga 1200 dona bir martalik tibbiy niqoblarni xayriya sifatida tarqatdi. Bu ham albatta savob ishning yana bir ko'rinishidir. Yurtimizda saxovatpesha yurtdoshlarimiz tomonidan bu kabi ishlar amalga oshirilishi, avvalo inson huquqlarini muhofaza qilish, sog'ligiga befarq bo'lmagan holda shaxsiy gigiyenaga qat'iy rioya qilishlariga da'vat etayotganlardan ham dalolat beradi desak adashmagan bo'lamiz. Biz siz uchun ishdamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlardek, koronavirus pandemiyasi butun insoniyat uchun yaratganning bergan bir sinovidir. Xalqimiz yipslashib, shifokorlarning barcha tavsiyasi, ko'rsatmalariga amal qilsalar, odamlarimiz karantin davrida hayotiy zaruratsiz o'z xonadonlarini tark etmasa, kasallikning ilk belgilari aniqlanganda uni yashirmay shifokorga o'z vaqtida murojaat qilsalar, biz bu kasallikni albatta yengamiz. Bugungi kunda parrandachilik istiqbolli va chorvachilikdagi asosiy yo'nalish ekani tan olinadi. Tahlilchilarning fikricha, bugungi kunda jahonning yetakchi davlatlarida parrandachilikka katta e'tibor qaratilmoqda, chunki aynan parrandachilik aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashda asosiy ahamiyat kasb etib, qishloqlarda odamlarning ish bilan band bo'lishiga hissa qo'shadi. Hozirgi sharoitda parrandachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklari aholiga sifatli va arzon narxlarda go'sht va tuxum mahsulotlarini o'z vaqtida yetkazib berayotganliklarini alohida e'tirof etish lozim. Navbatdagi lavhamiz ushbu sohada samarali faoliyat ko'rsatayotgan Nurmat Qurbonov fermer xo'jaligidan tayyorlangan. Qishloq xo'jaligida parrandachilik yetakchi tarmoqlardan biri sanaladi. Xalqimiz tili bilan aytganda parranda 7 xazinaning biri. Tahlilchilarning fikricha, bugungi kunda jahonning yetakchi davlatlarida bu sohaga katta e'tibor qaratilmoqda. Mamlakatimizda ham bu borada salmoqli ishlar amalga oshirilayotganligi guvoh bo'lmoqdamiz. Birgina misol tariqasida 50qala tumanida 2009-yildan buyon parrandachilik bilan shug'ullanib kelayotgan Nurmat Qurbonov parrandachilikka ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaligida 40 mingdan ortiq tovuq boqilmoqda. Fermer xo'jaligining asosiy faoliyat turi tuxum, jo'ja va tovuq go'shti yetishtirishdir. Yillik quvvat esa bir yilda taxminan 7200 dona tuxum, 250 ming, 260 ming dona jo'ja va 50 tonna tovuq go'shti yetishtirib berishga yetadi. Shuni ham alohida aytib o'tish lozimki, hozirgi qiyin, ya'ni karantin vaziyatida aynan parrandachilik aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlanishda asosiy ahamiyat kasb etmoqda. Karantin qoidalariga amal qilgan holda ushbu fermer xo'jaligi bozorlarga tuxum va tovuq go'shtini aholiga sifatli va arzon narxlarda yetkazib bermoqda. Parrandachilik bo'yicha aholi ish bilan ta'minlandi. Ushbu fermer xo'jaligida ham 30 ta ish o'rni yaratilgan. Bu esa albatta qishloq aholisining turmush sharoitini yaxshilashda, o'zlarining shaxsiy daromadiga ega bo'lishga keng zamin yaratadi. Eng asosiysi esa hozirgi karantin davrida tumanimiz aholisi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlaydi. Balki qishloq xo'jaligi rivoji va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlanishga katta ulushini qo'shadi. Bizning fermer xo'jaligimiz parrandachilikni rivojlantirish bo'yicha ish olib bormoqda. Hozirgi kunda aholi iste'moli uchun tuxum va parranda go'shti arzon narxlarda aholimizga yetkazib berilmoqda. Tuman agro inspeksiyasi va veterinariya bo'limi tomonidan amaliy yordam berib kelmoqda. Bozorlarni kuzatsak, tovuq go'shti va tuxumi serob. Xaridor ham kam emas. Bu esa albatta mana shunday fermer xo'jaliklarining har qanday vaziyatda xalqimizga yordam berayotganligidir.
Aynadam geçe sizge yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturimiz so'ngidan muhim eslatma. Koronavirus infeksiyasidan o'zingizni himoyalash uchun shaxsiy gigiyenaga va karantin qoidalariga qat'iy amal qiling. O'zingiz va o'zgalarning sog'ligiga befarq bo'lmang. Biz siz uchun eng muhim yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Siz esa uyingizda qolgan holda e'tiborni kuzatishda davom eting. Unutmang, biz hamisha siz bilan birgamiz. Hammaga rahmat.